Assalomu alaykum. Ko'pkari muxlislari, mana jom yiliga ko'pkari beryapmiz 17-kuni. Hammalarni taklif qilamiz. Otbozlar, polvonlar, muxlislar hammani. Xudo xolasa shu mehmon polvonlar uchun ham zotlar tashlanadi. Hammalarni taklif qilamiz. Zotlarimiz yaxshi emas, bor zotlarimiz. Keyin yana yozishi mumkin bir kun oldin qo'noqlari bormi, yo'qmi? Shu vaqtda ham. Bor, bor. Bir kun oldin kelaveringiz. Ertaga hammaga qo'noqchi bor, kengizga ertaga qo'noq beriladi. 16-kuni, 17-kuni ko'pkari chopiladi. Ko'pkari joyda o'kami. Tarif qilamiz hammalarimiz. Keyin yana bitta narsasi qiziq. Takalari og'irligi qancha bo'lar ekan shu vaqtda ham so'rang deb ba'zi aytadi-da akalarimiz. Takalarimiz yengil 55-60 kilo bo'ladi. Ko'p bo'lsa 55 kilo, 60 kilo bo'ladi. To'ydagilar ismi kim? Shu vaqtda ham bitta aytib yuboring shu esdan chiqdi hozir. Ha, to'ydagilar Oxboyboyning nevaralari sunnat to'yi. Akalar bemalol kelaverasiz, kuzatib turgan Qashqadaryo, Surxondaryo, hamma yerdan palonlar kelaversin. Buyog'i Jizzax, Toshkent palonlari ham. Assalomu alaykum, Hilolning o'zi kanal muxlislari. Xudo xolosa mana yana bitta to'yimiz belgilanibdi. Samarqand viloyati Nurobod tuman jom yilida 17-martga hamma palvon otbozlarimizni taklif qilamiz deb bugungi salimlarni chiqaryapmiz. Salimlarga kelsak, obshi soni tuyalardan boshlaymiz. Hozir zotlar hamma tomonda titilib yotibdi. Bor-boricha sizlarga video tayyorlayapmiz. Tuyalarning soni, salimlari obshi 5 ta. Hozir bu yerda 3 ta tuyasi bor, yana 2 ta tuya keyin keladi. Ozlar qolbonlar, hammalaringizni shu jomga tuyga taklif qilamiz. 17 mart kuni chopiladi. Halimovlar xonadoniga Oqbek akaning katta to'yi bor. Ko'pkar maydon qayerda shuni ham aytib yuboring. Davkamada chopiladi. Salimlar haqida bitta ma'lumot berib yuboring o'zingiz. Salimlarim 5 ta tuya bo'ladi. 3 ta bor hozir, yana 2 ta kelyapti. Toylarim 5 ta. Mayda molimiz ular qo'shqar 30 ta bo'ladi. Endi pul salimlari ham bor ustida. Ustiga 100 dollardan pul qo'yiladi deb quyidagisi aytayapti akalar. Quyidagisini aytdilar. Hamma palvon otbozlar taklif qilamiz. O'zbekiston bo'yicha kelyapmiz hamma joy. Mehmon palvonlar kelsa, mehmon palvonlarga ham beramiz. O'zini ko'pkarisida deb aytayapti to'ydagilar. Samarqand bo'lsa Samarqandcha hammasi. Mayli, rahmat sizlarga. Do'stlar, yana ketdik. Qolgan otlarni, salimlarni sizlarga ko'rsatamiz. Hozir toylarni ham tushiramiz. Hozir mana bu salimlar, tuyalar, hammalaringiz kelaverasiz. To'yimiz chiroyli, barakatli to'y bo'ladi, xudo xolosa. 17-martga hammalaringiz kutamiz. Obunachilarimiz, podpischilarimiz, bu ikkinchi salimlari. Hozir bu yerda 2 ta toy bor, yana 3 ta toy keladi. 5 ta toy, 5 ta tuya bo'lyapti. To'yga hammalaringiz taklif qilamiz. Bemalol kelib, qo'nog'ingizda bir kun oldin qo'noqqa ham oladi, keltirib, ko'pkaringiz chopib, bemalol ketaverasiz. Iloji boricha bemalol kelaveringizlar. Salimlar mo'l. Mana do'stlar, endi qo'chqorlari, obshi salimlar qo'yilayotgan bu yerda 20 ta bor ekan. Yana 10 ta keladi. Yana 10 dona kelar ekan. Qo'nog'ingizda bemalol ko'pkariga kelib, chopib olib ketsalaringiz bo'ladi. Mehmon palonlar ham kelaversin mayli. Mehmon palonlarga ham qilamiz to'yimizni deb to'ydagilari rasman o'zlari gapiryapti.